Azizlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Omonomon dasturining navbatdagi mehmoni yosh, iqtidorli, iste'dodli xonanda Shoh Zamonni kutib olamiz. Marhamat. Marhamat. Obbo Shoh Zamon, xush kelibsiz. Bir kelibsizda. Yashang. Ancha bo'ldi. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Rahmat. Yashang, yashang do'stim. Ijodlaringiz yaxshi. To'yga qachon chaqirar ekan deb o'ylayman. Ey, yashang, yashang. Qachon shu to'ylar sal kamaydib, hali vaqti bo'lsa, Shoh Zamonni chaqiramiz deb biz ham niyat qilib turdik. Qarang, niyatimiz bugun amalga oshyapti. Sog' bo'ling. Rahmat. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Tinch, Xudoga shukr. Salomat bo'lsin. Rahmat. Sekin. Choy doling. Xo'p. Onam meni qo'shig'i bilan o'sha ko'pchilik muxlislarni ko'nglidan joy topishga, san'atda o'zini o'rnini egallashga intilayotgan ijodkorni ota-onalari kimlar? San'at vakillarimi yoki san'atni yaxshi ko'radigan insonlarmi? Qaysi sohada ular? Ko'radigan insonlar san'atni. Shunavandalar. Yo, javob unaqa shunavanda emas edi boshida. Yo, qo'ygan. Artist bo'lasanmi? Shunaqa deb. Yo'q. Sinovlar ko'p-ku, to'siqlar ko'p. Ko'p mehnat qiladi. Endi ota-ona bolam qiynalmasin derkanlar. Shunaqa deb ko'p azob chekasan, oson bo'lmaydi degan. Ha, endi duo bering deb. Duolarni olib. Ha, duolar bilan albatta. Shu onam meni qo'shig'iga keladigan bo'lsak, shu qilgan xatolarimni, sho'xliklarimni yomon o'g'ilmanmi? Rostdan ham yomon o'g'ilman. Shuni ochiq aytaman deb. U darajada yomon emas edim, hayot majbur qilib qo'ydi, lekin uni hayotga to'nkagim kelmadi. Hammasini o'zim bo'ynimga olib, ochig'ini aytib chiqdim. Menga o'xshagan o'g'illar ko'p ekan. To'y ish qildingiz o'zi. Endi vaqtida xabar olaman. Shoqliklar bo'ladi, to'g'rimi? Yoshlikda juda ham shoq bo'lganman. Juda ham shoq bo'lganman. Bolalikda. Bolalikda. Bu institutgacha shu o'qishga kirguncha ham juda shoq bo'lganman. Keyin-keyin sekin quyilib-quyilib. Hozir ancha bosilib qolibsiz. Ko'z tegmas. Kelin keldi-da, bosib qo'ydi-da. Eng avvalo o'sha ochiq gapirganingizga rahmat sizga. To'ppa-to'g'ri. Endi Shoh Zamonni ancha yillardan beri taniyman. Bu paytlar yosh, navqiron yigitcha edi. Hozir nima keksa mo'ysa bo'ladi. Semirib, mana to'lishib, lekin asl muxlislariga ega bo'lib ulgurib, Shoh Zamon degan xonanda borligini nima deydi, iste'dodini isbotlayaptilar. Ko'z tegmasin. Shu doim so'rayman, so'rayman deganman. Nimagadir vaqt bo'lmaganmi yo o'sha ko'rishgan payt bir imkon topilmaganmi? Shoh Zamon bu asl ismingizmi yoki taxallusingizmi? Taxallus. Oydinlik kiritaylik. Taxallus, taxallus. Asl ismingiz? Sirbaqa Shoh Zamon. Endi sizni shu dasturga kelishingizdan avval repertuaringiz bilan, ijodingiz bilan qisman bo'lsa tanishishga harakat qildik. Qo'shiqlaringiz juda ham bir mavzulari allambalo deydi-yu. Shou biznesdagi san'atkorlarning ismlaridan boshlagansiz. Nazarimda bir o'zgacha yo'nalish, o'zgacha bir qanaqadir yondashuv bo'lgan. Kimdir muhabbat, vatan, onani tarannum etsa, siz san'atkorlarni tarannum etyapsiz. Mana masalan, Ozodbek Nazarbekov, Munisaxon Rizayeva, Asal Shodiyeva. Bundan ko'zlangan uchib qo'ysak ham bo'ladi endi oilalar. Ha, yo'g'i. A bundan ko'zlangan asosiy maqsad nima? Tanilishmi bu el og'ziga tushishmi yoki? Yo, tanilish emas. Endi bu bizda yo'q yo'nalishida. Shu xayolimga kelib qolgan, institutda o'qib yurgan paytlarim shunaqa bo'lgan. Hamma qizlarni ismiga aytaveradi, qizlar tugab qolsa nima qiladi degan savol kelgan keyin. Endi familiyasiga o'tamiz deb hazil bilan boshlangan. Shundan kelgan hayot. Demak, erga tekkunga qadar siz ularni kuylashingiz mumkin. Yo, nazarimdachi, bular kuylagan qizlar turmushga chiqib ketyapti. Shunaqa. Hozirroq kelmaydi. Zakas bo'lsa aytaveradi. Yo'q, qo'ying. Endi hozir kuylasalar ajrashib ketmaydi. Albatta, hammasi hozir. Mana yaqinda yana bir qo'shiq kuylabsiz. Durdona Qurbonova degan yosh aktrisamizga. Avvaliga Asal Shodiyeva, boya aytganingizdek, Lola, Shahzoda, Shahzoda, Rayhon kuylamadizmi? Yo'q. Munisa Rizayeva degan qo'shiqlarni ijro etdilar. Ular o'sha kuylaganlar o'zlarini munosabatini bildirishdi. Munisaxonga ham yoqdi, Asalxonga ham. Maylida e'tirof bu. To'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Ular haqida ham qo'shiq kuylanganidan o'sha ijodkorlar xursand bo'lib o'zlarini o'sha ijtimoiy tarmoqlarda fikrlarini qoldirdilar. Afsuski, Durdona Qurbonova bu e'tiborni e'tiborsiz qoldirayotgan ekanlar. Ya'ni siz kuylagan Durdona Qurbonovami qo'shiq nomi?
Durdona Qurbonova degan qo'shiqqa munosabat bildirmabdilar. Nima? Yoqmaganmi? Yo'q, yoqqan. Qayerdan bildingiz yoqqanini? Yo'q, o'zi yoqqan, o'zidan. Like bosdilarmi sizga? Yo'q, like bosdan tashqari o'zi munosabat bildirgan, yuborganmiz, ma'qul kelgan. Keyin yo'q yo'q bo'lib qoldi. Keyin birekda mishmishlar tarqaldi, Shohzamon Durdona Qurbonovaga uylanayotgan ekan. Bu meniki emas. Mana mahalladagi ayollar bular aytayotgan ekan. Men boya aytdim, bas qiling bunaqa mishmishlar. Bulay qo'yib bersangiz, sizlarni er-xotin qilib 3-4 ta farzandi bor deb ham qo'yadi. Siz bilmay yurasiz. Xo'p, yana meni qiziqtirayotgan savollardan biri. Bunaqangi g'oyalarni o'zi qayerdan topasiz? Nimaga faqat zerikarli emasmi bunaqangi yo'nalishda ijod qilish? Yo'q, endi mana yaxshi qo'shiqlarimiz ham bor, men narx qancha mehrini aytdim. Yozganmiz, Sardor akaga taklif bilan chiqqanmiz. Yaxshi bo'ldi. Onam meni mana. Yaqinda otam meni tayyorlayapmiz. Endi musofirdagilar uchun yana qo'shiq tayyorlayapmiz. Maqsad ko'p, ko'p albatta ijoddamiz. Qaysi bastakorlar bilan ishlaysiz? O'zim bastakorman. Hammasini o'zim bastalayman. O'zingizni g'oyib. Aranjirovchiga boramiz, qolgan o'zi hammasi. Sherchi. Sher yolg'on bo'lmasin, narx qanchadan foydalanganmiz, olganmizda asosiy so'zni narx qancha mehrni ayting degan so'z. Qolganda foydalanib o'zim to'ldirib, o'zimga qarab bichib, chiroyli qilib. Onam meni ham, onam meni oppog'im deydi degan so'zni internetdan ko'rib qolganman, kimdir yozgan. Rasm yoziladi aforizmlar kartinkaga. O'shon bergan. O'shandan olib, keyin to'ldirib shu ashyoni yozgan. Endi mehr qancha narxini ayting degan qo'shiq chiqqandan keyin unga anovi nima deydi talabgorlar ham shoirlar ham men yozgandim buni men beyon yozdim deb da'vogarlar ham ko'payib ketdi-da ularga qanaqa munosabat bildirdingiz? Hech nima demaymiz. Men insofni o'ziga bersin bitta dil adashmayotgan bo'lsam Dildora Asadulloh qizi degan opamiz bor Vodiydan. Ayol kishi yoshi katta. Oilali. O'sha opa yozgan ekan 2012-yilda yozgan ekan. Ha, ungacha bizga murojaat bo'ldiki, 9 ta odam men yozganman. Bittasi armiyada turib, men yozganman, yo'lda turib, men yozganman, bittasi 16 yoshman, men yozganman. Xaridori ko'paytirdi. Uyalinglar demadingizmi? Umumiy yig'ib olib aytolmadim-da, keyin uzr deb. Sudga berganlar bo'ldi. Mualliflik huquqini talab qilib? Shunday, keyin yo'q, opaniki. Shunaqa bo'lib chiqqandan keyin yo'q, opaga ishonib, kitobni ko'rib, keyin rostini ham tasdiqlab keyin ommaviy axborot vositalarida e'lon qildik. Keyin shundan keyin tinch edik salgina. Shuncha mashmashalar bo'lib ketdimi? Biz bexabar qopmiz-a. Ulgurmayapman do oxirgi paytlarda. Bilasizmi Shohzamon, sizning repertuaringizda to'g'risi hayratga soladigan mavzularni kuzatdim-da. Mana shulardan sanab o'taman. Arzanda anzirat, qo'zi gul, Hindistondan xat. Nega bunaqangi mavzular, yana nimaga bunaqangi sarlavhali qo'shiqlar? Odamni hayratga solyapsiz. Shu hayratga solayotganingiz sababi ham shunda-da. Hayratga solishda niyat. Noodatiy salgina ijodni yaxshi ko'raman, shuning uchun. Bitta sababi shu bo'lsa kerak. Qaysi ijroingizdan ko'nglingiz to'lmagan? Qaysi qo'shig'ingiz? Bo'ladi, pashti. Hammasidan. Hammasida eshitib tursangiz, baribir bitta joyida chiqadi. Joyida mana bunaqa qilmagan ekanman, yaxshi bo'lardi. Yana ham yaxshiroq bo'lardi. Xatosi kamroq bo'lardi shunda deb. Boshqa xatolari ham bor. Hammasida kamchilik bo'ladi, baribir. To'kis bo'lib ketsa ham bo'lmaydi, baribir. Ozgina bo'lib turish kerak. Unaqa kuchli san'atkor emasmiz, ustoz san'atkorlar, bor kuchli odamlar. Mana ustoz san'atkorlar haqida gapirdingiz. Umuman ustoz san'atkorlar yoki bir xonandalar hamkasblar davrasiga kirganda, shuni qo'shiqlarni ijro etayotgan vaqtda ularning munosabati qanday bo'ladi? Ichki sezganmiz umuman, nima deydi? Reaksiyasini. Misol uchun O'zbekiston xalq artistlarining yonida siz Munisa Rizayevaning qo'shiq ijroyingiz. Yoki Ozodbek Nazarbekov deb kuylayapsiz. Ha, endi Ozod akaga Ozod aka otingizni changi chu yuqsin. Ha, endi niyat qilib sizga o'xshay degan ma'noda qo'shiq aytilgan. U yomon bo'lmasa kerak. Вообще молодец deb yotdi. Вообще молодец. Yo'q, endi Shohzamon siz bilamiz san'at va madaniyat institutining folklor yo'nalishini tahsil olgansiz. Folklor. Nega zamonaviy estradani folklor yo'nalishi bilan hamohang qilishni bir o'ylab ko'rmayapsiz? Bo'ladi-yu mana ko'p Mahmud Namozovda ko'rishimiz mumkin. Sayyora Qoziyevada, Hosila Rahimovada, Ravshan Namozovda ham bor, rok, pop hammasini bir jamlab, folklorni qo'shib, kiyimlar, do'ppichalar qanday yarashadi sizga? Gulchalaringiz o'rniga deyman-da. Yo'q, bo'ladi, lekin unga tayyor emasman deb o'ylayman, chunki unga ko'proq bilim kerak.
ko'proq harakat kerak. Durdona Qurbonovaga sevgingizni izhor qilishga tayyormisiz? Endi bu siz aytgandek estrada bilan folklor, folklorni ham buzish sal hurmatsizroq bo'ladi-da. Mehnat qo'shiqlari bor, boshqa qo'shiqlari bor. To'g'ri, hosil bayramiga bag'ishlangan. Hamma qo'shiqlar bor. Endi uni ham joy-joyini topib, chiroyli qilib kuylash niyat bor albatta. Uni ham qilamiz. Faqat boyaga aytgandek tajriba kerak salgina. Albatta. Buzib qo'ysangiz, odamlar xafa bo'lishi mumkin yoki usta san'atkorlar bor, kuyga solganlar bor. Albatta, hurmatsizlik bo'lib qolmasligi kerak. Bugungi kunda shou biznesda kun sayin san'at vakillari juda ham ko'payib boryapti. Hattoki bittasini tanishga ulgurmasimizdan ikkinchisi bo'y ko'rsatyapti-da. Mana shu tengdoshlaringizni orasida kimlarni ijodini ko'proq kuzatyapsiz? Nazaringizda kim yaxshi ketyapti hozirgi kunda? Qaysini kuzatasiz? Kuzatib, kamroq kuzataman. Nega san'atkorlar kuzatuvchan bo'ladi-yu? Yo'q, kuzatuvchan man. Bir eshitaman, ikkinchi marta eshitishga salgina olib qochaman o'zimni. O'zingiz qo'shig'ingizni necha marta eshitasiz? Chiqqunicha ko'p eshitaman, chiqqandan keyin odamlar eshitadi. Eshitaman, eshitaman, faqat boyagi xatolarni bilib olib, o'sha xatolarni keyingisida. Hozir uchun men 10 ta, 17 ta ashula chiqarganim bilan hozir 100 dan ziyod ashulani sekin tayyorlab boramanda. Qaysidir qo'shig'imni kimnikadir o'xshab qolish kerak emas, chunki singib qoladi. Har doim shu narsa ketadi. Aylansa unikiga, bunikiga o'xshab qolishi mumkin. Ko'p eshitsa ham yomon emas. O'shanda o'rnashib qoladi. Kimlar bilan hamkorlik qilyapsiz hozir? Jamshid Gafarov bilan aranjirovchi. Yana Jamshid degan akamiz bor, familiyasi esimdan chiqib qoldi. Ifrqat aka degani bor, o'shalar bilan. Qolganini o'zim. Ularga o'zim tayyorlab olib boraman, ular menga qo'shiq qilib beradi. Tayyorlab, musiqiy sayqal beradi. Faqat aranjirovka qildiraman, qolganini hammasini o'zim qilaman. Tekinga tushayotgan ekan, sal kam tekinga tushyapti. 10 yildan keyin o'zingizni qanday tasavvur qilasiz? Ijodingizni, o'zingizni. Yana ham bosilib qolsam kerak. San'atxon Ermatova haqida ham kuylashingizni ko'tarib olaman. Yagona istagimiz va iltimosimiz. Necha kundan beri yeb qo'ydi-da, haligi urush qilyapti. Shohzamon kecha shuni ayting, talab qo'ying deyapti. Quruq tuhmatdan o'zing asra derdim. Mana shu kamtarligingizga, beg'uborligingizga hech qachon ko'z tegmasin. Baxtingizga ota-onangiz hamisha salomat bo'lsin. Endi ular sizdan faqat olqish, obro', maqtovlar eshitsin. Rahmatlar eshitsin. Rahmatlar eshitsin. Kelin bola bilan qo'sha qaring, aytib qo'ying, xafa bo'lmasinlar. Ular haqida ham kuylayman deb qo'ying, ko'nglaringizga qo'ying. Tanish-bilishlarga salomingiz yetkazasiz. Ijodingizga omad, muvaffaqiyat. Ana endi muxlislarimizni, tomoshabinlarimizni ko'p kuttirmaymiz-da. Kutilgan ijodkordan kutilgan qo'shiqni taqdim etish fursatlari yetib keldi. Demak, omon-omon sahnasiga iste'dodli xonanda, serqirra ijodkor Shohzamonni taklif qilamiz. Narxi qancha? Mehrini ayting, azizlar.